Soğuk değil. Rano, avtobusga kech qoldingmi? Yur birga ketamiz. Nima? Velidami? Yo'q. Jentara bir 5 bo'lmasa ham, tachkamizda bor. Juda ham kulgili. Rahmat, o'zingiz boravering. Men avtobusda ketaman. Mayli. Ko'zida yosh menga qarab turibdi bekat yonida. Avtobus kelmaydi hanuz, mana uchrashdik yuzma-yuz. Qora yomg'irlarda buncha go'zal bo'lmasak-ku. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding tano. Lağımda goyo bir gazal, gazal, gazal edin Rano. Aynen ey ozum Rano. Daftarinde orkasiga sevaman deb yozib qo'ygan kim? Rano. Partalarga rasmin chizib darsdan qochib har kun shoshib darvozanga gullar sochgan kim, kim, kim? Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Rano. Rano. Qishlog'imda go'yo bir g'azal, g'azal, g'azal eding Rano. Aynan ey o'zim Rano. Chepaqi senga gullar beribdi. Og'ir botdi, buni hamma ko'ribdi. Shu bolada bir alamim turibdi. Ko'rib qolsam o'ldiraman Rano. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Rano. Lağımda goyo bir g'azal, g'azal, g'azal eding Rano. Aynan ey o'zim Rano. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Rano. Rano. Lağımda goyo bir g'azal, g'azal, g'azal eding Rano. Rano, tabiat qara chiroyliligini. Juda ham chiroyli. Lekin sen undan ham chiroylisan. Bilasizmi, men kuz faslini juda ham yaxshi ko'raman. Aman sen undan ham ko'p yaxshi ko'raman. Sanga ko'p aytolmagan gaplarim bor. Uni mana shu xatda o'qiysan.